sotildi mi ya bu? Neç pulga? 30 bir berib tutdim, menga krediti bor dedim. Mashinada 41 ga tushdi deyapti. 41 ga tushdi o'xshi. Yili nechi buni? 13. Do'stlar, Matislar qatoridan ikkinchi qismga oldik. Bu qismga videoni ko'rib, like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Qiziqarli chotki video bo'ldi. Ikkinchi qism bu. Keyingi videolarda xudo xolasa ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Do'stlar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan MX-imiz oq rangdagisini ko'rib turibsizlar. Xo'p. Balonlar yaxshi holatda. Tog'a kraskalari? Kraska bitta eshikda mana. Eshikda bor. Strashni emas. Motor haqida o'ylar yaxshimi? Bo'ldi. Xo'p, gazlari bor. 2012-yil, akkumulyator yaxshi holatda, motorlari yaxshi deyishdi. Qancha yurdi bu? 251 ming yurgan. Eshik holati lilonim Polix dinalar mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Magnitofonlari bor. Gilamlar tashab qo'yishibdi chiroyli qilib. Xo'p, gazi. 65 talik bo'ldi. Ma'lumot bilaman aka. Bo'ldi. Zapaskalari turibdi. Yaxshi. Narxi nech pul? 4000 kami bor. 4000 kami bor. Yo'lida qilib tushib beriladi. Bermaganinglar bo'ldimi, Osh tog'a? Bermaganingiz bo'ldi. 3300 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi, xudo xolasa. Variantga picha-micha qilib berasizmi? Yo'q, naqa. Faqat naqa. Telefon raqamingiz? 99. 99lik? 787. 1790. 1790. Telefon qilib bog'lanishadi. Bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, MX 2014-yilda ishlab chiqarilgan shoqoboridan obunachilar so'rashuvdi. Oq rangdagisi balonlar chizig'i bilan turibdi. Bozorga chiqibdi xolos balon bilan. Gap yo'q, yangi. Xo'p, ichlari mana ko'rib turibsizlar. Polik chihol yo'q ekan, barlari bor. 328 ming yurgan magnitofon. Yaxshi holat, xudo xolasa. Ye? Ochmabmiz-u. Kapotni. Kapotni ochib bering, aka. Kraskalari qayda, aka? Ochildi shekilli ya. A bu qiynalmay qo'yaring bo'lmasa. Kapot ochilmayapti. Gazlari bor. Ko'rib turibsizlar. Balonlar yangi. Balonlar ham bozorga chiqib qolsa, uydan qo'yiblar chiqdi, yangi. Gaf yo'q. Buning narxi nech pul aka? 4.5. 4.5 kami bor. Ozgina o'tib beradi. Ozgina o'tib beriladi. Variantga chiqmaydimi? Yo'q. Faqat naqqa. Generalni beriladi. O'zining nomida. O'zining nomingizda telefon raqami bunga? 93. 93lik. 177. 100 raqamlariga. Ha, 0010. Bunisi 15. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Stanley rangdagisidan bir ko'ringlarchi. Buni ham shoqi bor. Gap yo'q, balonlari yangi. Buni ham holati ko'rib turibsizlar. Ishi holati lilolim polik chihol magnitofon 184 ming yurgan.
Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, motorlari ideal turibdi. Akkumulyatori yangi, gazlari bor. Motor yaxshi aka. Kraskasi qanaqa buni? Asvijit bo'lgan, yangi. Ha, yengil asvijit bo'lgan. Strashnik yo'q, xudo xolasa. Gap yo'q. Eshik holati? Matiz so'ragan obunachilarga. Chiroyli etildi, mana bugun bu bozordan ikkinchi qism bu. Ikkinchi qismga olyapmiz. Zapaskalar bor. Aka bu nech pul? Nech pul bu? 4300 kami bor. Bu yo'lida qilib tushib beriladi bu ham. Gap yo'q. Variantga chiqmaydimi bu ham? Faqat naqqa. Telefon raqamimdan oldingi raqam. Telefon qilib bog'lanasizlar, generalni beriladi ha bunga. Bo'ldi aka. Mana shu yerda ikkita MX bor ekan, telefon qilib bog'lanasizlar 15-14-yil. Xo'p, aziz obunachilar, mana 2009-yilda ishlab chiqarilgan Bardovoy rangdagi xo'p, Matisimiz MX deb yozib qo'yishibdi yonboshiga. Tumankalari bor, balon holatlari yaxshi holatda do'stlar. Kraskalari qanaqa tog'a? Kirilovda bor. Kirilovda men tomonda. Strashni emasmi? Yo'q, sirtida xolos. Sirtida xolos. Qancha yurdi bu? 265. 265 ming yurgan. Poli kirilovlim chig'onlar qilingan. Motor hadovlar yaxshimi? Yaxshi. Gap yo'q. Yaxshi deyishdi. Motor hadovlar, gazlari bor. Akkumulyator endi so'rayman aka. Qaskana? Mustang o'z. Balonlarni ko'rsatdik. Mashina olsang, majbur ishlaysan-da, jiyanim. Xo'p. Tirishasan, xudoy majga qarab beradi. Opa, nilolim poli kichik hollar qilingan, barlari bor, magnitofon. Arqa holatlari. Bismillah. Xo'p, gaz balonimiz turibdi. Narxi nechta pul tog'a? 3300. 3300 kami bor. Yo'lida qilib tushib beriladi. Tirishchilik mashina yoki dehqonchilik o'z nomingizda. Generalni qilib berinaveradi. Qilib beriladi, naqqa sotiladimi faqat? Naqqa. Telefon raqam? 99lik 538 51 08. Generalni beriladi. Pullari bor ekan ha? Gap yo'q, bozoringizni bersin tog'a. Xo'p. Do'stlar, 2007-yilda ishlab chiqarilgan mana sariq rangdagi MX ta bu ha? MX. Kraska o'chadimi aka? O'chmaydi. Bo'ldi. Balonlar yaxshi holatda. Ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan. Holati soqi boridan. Xo'p, eshik holati. Ko'rib turibsizlar, nilonim polik chekhol bar. 191 ming yuribdi. Magnitofonlar bor. Motor yaxshi aka. Fevralda qilingan. Fevralda qilinibdi motor. Akkumulyator yaxshi holatda, gazlari bor. Kraskalari ichiga o'tmagan, o'chmaydigan rangga sotilgan sariq. Arqa holatlari. Hoppa. Bismillahir rahmonir rahim. Gazlari turibdi.
Aka temir balon. Narxi necha bu? 3 kami bor. 3000 kami bor. Bermaganingiz qancha? 2.5. Qo'shilsa beriladi. Variantga chiqmaydimi? Faqat narxi generalni beriladi. Telefon raqamingiz? 91-609-3731. Bozoringiz bersin, telefon qilsangiz aka. 2008-yilda ishlab chiqarilgan mana MX-imiz, stanov rangdagisi. Balonlari yaxshi holatda. Yangi qo'yilibdi aka. Kraskalari qanaqa? 3ta yerda. 3ta yerida, qayerda? Oldi eshigida, orqa kirilda. Oldi kirilda, kapotda emas. Eshigida bor. Arqa kirilda? Strashli emasmi? Ichiga o'tmagan. Petnolari bor. Motor yaxshimi? 37. Akkumulyator holatda. 2008-yil yazlari bor. Qancha yurdi aka? Menga 20 yurdi aka. Bundan buyog'ini bilmayman. Men olganman. Ha, olgansiz. 220 yuribdi hozir. Bo'ldi. Lilolim chexol dehqonchiligi bu. Dehqonchilik. Gap yo'q. Sizlari ashibga bo'lgan chexol qilingan. Gap yo'q. Arqa holatlari. Hoppa. Hop. Gazlari bor, zapaski damkratlari bor. Nechilarga ketasizlar? Narxi necha pul aka? 34. 3400 kami bor. Kami bor. Bermaganingiz qancha? 28 ga bermadi. 28 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi. Holati yaxshi, xudo xolasa telefon qilib olinasizlar. Variantga chiqmaydimi? Faqat naqqa. Generalni beriladi. O'zingizni nomingizda. Ha, dadangiz nomida. Bank qilib beriladi? Qilib beriladi, xudo xolasa. Pichamicha bir 1000 pullaring bo'lsa bank qilib beriladi. Telefon qilib olinasizlar. Telefon raqamingiz? 99. 99lik. 907 67 85. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Yili necha buni, tog'a? 2014-yilda ishlab chiqarilgan MX-a bu. MX. Euro varianti. Gap yo'q. Konditsionerlar bora? Konditsioner yo'q, qolgan yo'q. Konditsioner yo'q, qolgan hamma yo'g'i joyida. Balonlar yangi qo'yilgan MX. Xo'p, shohlari bor. Motor holatiga keladigan bo'lsak, gazlari bor, motorlari yaxshi, akkumulyator yangi. Kraskalari toza. Mashetda? Ha, shilingan joyiga sachilibdi. Gap yo'q. Eshik holati, lilolim chekollar ichlari ideal holatda. Tepalari ashibga bo'lgan. Bu chang tortmaydi. Lilolim polik chekollar qilingan. 190 2000 yuribdi. Yo'g'i? 19 Qadas aka, mashratdami? Bo'ldi, o'taman aka, xo'p. Tog'a qancha yurdi bu? 200 ming. 200 ming yurgan. Salkam 200 ming yurgan. Gazlari bor, o'zingiz nomingizda? Opamning nomida. Opangiz nomida? Qanaqa hujjat olsa qilinaveradi? Qilinadi. Narxi necha pul, tog'a? Ehtiyotlar meni degan boshlaydi. 4400 tushib beramiz. 4400 kami bor. Yo'lida qilib tushib beriladi. Mashina dehqonchilik unaqa tirichilik emas. Balonlar yangi qo'yilgan. Motorlar yangi qilingan. Noldan. Gap yo'q.
Variant chiqmaydimi, tog'a? Yo'q, naqd biz pul qilyapmiz, pul zarur. Pul zarur naqqa. Telefon raqam bunga 94lik. 94lik 567. 2049. Bozor kanalidan ko'ramiz. Mustang Us. Mustang Us kanalidan. Anaqa yozamanmi? Lotinchada. YouTube'dan yoza olasiz Mustang Us'ni. Bozoringiz bersin, tog'a. Xo'p. Telefon qilib bog'lanasizlar. Yaxshi, xudo xolasa ideal holatda dehqonchilik. 2009-yil, kraskalari qanaqa? Kirilar, bitta eshik, orqa sapachi. Strashni emasmi? Yo'q, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Balonlar yaxshi holatda, bestimiz ha bu? Best, gap yo'q. Motorlari qilinibdi, rasxodlari yo'q deyishyapti. Xo'p, eshik holati. Lilolam, sedinalar zavodskoy. Xo'p, 224 ming yurgan magnitofonlar bor. Motor yangi qilinibdi, do'stlar. Hoppa. Xo'p, gazlari bor. Akkumulyator yaxshi holatda. Gaz zahardor keldi. Gazi bor 65 talik, ha aka. Narxi necha pul bo'ladi? 3,5 mingdan cho't beraman. 3,5 ming kami bor. Bermaganingiz qancha bo'lyapti aka? Yo, hali biroq bergan. Biroq bergan yo'q, birinchi bozor. Bank qilib beriladi 1000, 1,5 puli borga. 2000 puli borga bank. 2000 puli borga bank qilib beriladi. Telefon qilib bog'lanasizlar. Raqamingiz bunga 91lik. 91lik 494. 84 raqamlarga telefon qilib olasizlar. Buni yili necha? 2011-yil MX oq rangdagisi. Motor hadovoylari qanaqa? Yaxshi, xudo xolasa. Rasxod yo'q, balonlari yaxshi holatda. Benzin gazga yuradi. Kraskalari? Asbizit bo'lgan. Kaltaga yo'q, ha, xudo xolasa. Oldi orqalar butun pechat teshirib olinadi deyishyapti. Xo'p, eshik holati. Lilolim polik chexollar qilingan. 188 ming yurgan magnitofon bor. Yaxshi, xudo xolasa holatda do'stlar. Telefon qilib bog'laninglar. Kapotni ochmabmiz-ku. Issiqda ta'siri bo'lyapti. Issiqda ta'siri bo'lyapti do'stlar. Apomes bor endi. Apoga oshiq beradi. Xo'p, gazlari bor, motor holati. Aka, motori yaxshimi? Rasxodi yo'q, yangi qilingan. Akkumulyator holati yaxshi. Ichlari zavodskiy holatda turibdi-kan, kraska sachilmabdi. Ichiga. Xo'p, poli chexol qilingan, gazlari bor. Arqa holatlari. Balon o'rta holatda. Hoppa. Yaxshi. Aka, buni narxi necha pul? 33dan chiqib beraman. 3300dan o'tib beriladi. Xudo xolasa, bank qilib beriladi. 1500 ming puli. 1500 puli borga bank qilib beriladi. Telefon raqam bundan oldingi raqam? 91. 91lik. 494. 84. Generalni beriladi. Bo'ldi aka. Telefon qilishdan keyin telefon qilishmasdan ketishpay. Bo'ldi, undan keyin telefon qilmaysizlar. Yoshi katta akamiz, bozoringiz bersin.